Mangalları оптом akkab qo'ydik. Bu asosiy оптом chilarimiz uchun, donachilarimiz uchun hammasi 18 ming so'mdan ishlari hammasi shundan shu. Ya'ni bahora tayyorgarlik. Keyin ibonda esa buncha turlar ham bor. Ko'raverasiz. O'zimizni o'zbeklarning qo'yganlaridan ham bor. Bu albatta sizga oldingizda bahor kerak bo'ladi. Bosib bosib qo'yibmiz, magazinimizga kelaverasiz. Azonki soat 8 dan kechki soat 8 dan ochiq. Xohlagan vajingiz topadi ekansiz bu yerdan. Qaziq deysizmi, bolta deysizmi, ini bu yerdan. Bular российский mi ishlar? Bular российский bolta. Oxay, sifatini gap bo'lishi mumkin emas. Xohlagan vajingiz. Keyin ibonda quyma boltalar bor. Keyin immun tikkarlarimiz ham bor mollarimiz uchun. Bunda quyma boltalarimiz ham turlari ko'p, ko'raverasiz. Assortiment ko'p. Kelishtirib berasanmi чётко? Hazaras bozoridan keldim desa, kelishtirib чётко bahoda beradilar. Bu nov bu. O, mutsa mo. Ha, aynan 1400 gramm. Tamam. Testasiz zo'r ekanligi ishi. Sifati zo'r. Har xil assortiment. Bular asosiy оптом chi, asosiy оптом chilar yazsa, nima yaxshi bo'ladi? Оптом bahoda butun Xorazm bo'yicha доставка etib beradilar. Shlankani ham bosib bosib qo'ydilar, bemalol kelaverasizlar. Biza oldimiz bahor, ko'p odam ekindikina bel qarab beradi. Kichik deysizmi, katta deysizmi, har xilisidan bor. Российский bel deysizmi, o'zlarimizni bu yerda ishlab chiqarib turgan bellar deysizmi, ko'p ko'raverasizki. Bu yon tarafimizdan hammasi har xil turlari bor ekan. Bular asosiy оптом tarqatgani uchun xohlagan vajingizni topaverasiz bu yerda. Ko'rganingizni assortiment dim ko'p. Bemalol kelaverasiz. Bosib bosib qo'yibmiz. Butun Xorazm bo'yicha доставка larimiz bor. Jo'ja сетка lar ne deydi bu? Ne deydi bu? Bu narsalar пачка пачка qo'yibmiz. Bemalol magazinga kelaverasiz. Ya'ni sezoni endi buni ya'ni sezoni har xil turdagi mahsulotlarimiz bor. Bu tarafdan ham bosib qo'yibmiz yana. Buni asosiy оптом chilarimiz olaman desa, bemalol quyidagi raqamlarga telefon turib bog'lanaverasizlar. Забор сетка ni ko'p so'ragan ekanlar. Сетка larini ham bosib qo'yibmiz. Magazinda novi yo'q. Demirdan bo'lgan hamma narsa bor. Забор сетка deysizmi, banda грабелька deysizmi, xohlagan vajingizni magazin o'zidan topib olasiz. Kommentariya yozib keting, keyingi novlar reklama aytadi biza. Sizga novi qiziq, bemalol kelaverasizlar. Ha, bu uchadan bu kerak bo'lsa. Bularning ham har xil размер lari bor. Ko'rganingizdek. Xohlagan размер ingizni topib olasiz. Склад da bas ko'pmiz. Bemalol kelaverasizlar. G'altaklarimiz ham turlari ko'p. Qozon o'choqlarimiz ham bana bas ko'pmiz. Ibanda esa laganlar mollara albatta mol boqiladi.